Siz tasvirlarda ko'rib turgan mazkur jihozlar Kasbi tumanidagi 26-chi maktabgacha ta'lim tashkilotiga keltirilgan. Mazkur bog'cha davlat dasturi asosida ko'rib turganingizdek zamonaviy ko'rinishda ta'mirlandi, lekin ayrim fuqarolarning qarshiligi sabab bugungi kunga kelib mazkur maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyat yuritolmayapti. Mazkur bolalar bog'chasiga barcha jihozlar keltirilgan, davlat dasturi asosida to'liq zamonaviy tipda ta'mirlangan, ammo faoliyat ko'rsatish uchun qishloq ahli qarshilik qilmoqda. Chunki ular avval bu yerda mavjud bo'lgan bog'chaning sobiq xodimlari ishsiz qolgani, bog'chaga boshqa mudir tayinlanayotganligidan norozi. Yo'q, bizlarga ana shu yerdan bog'chaga zarar ishi bo'ladi, shu qatag'i xalqini balasi keladi. Bog'chada tashkil qilingan mas'ullar ishtirokidagi muhokama jarayoni esa tortishuvlarga aylanib ketdi. Fuqarolar mas'ullarni ayblamoqda, mas'ullar esa barchasi qonuniy amalga oshirilishini aytmoqda. Mana qaror opajon. Menga qarorlaring kerak emas, sizlar ikki dunyo bir kelsa to'g'ri gapni gapirmaysizlar. Qolaversa 26-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti fuqarolar tomonidan 25-chi maktabgacha ta'lim tashkilotiga aylantirib qo'yildi. Bunga izoh bergan fuqarolar bir tumanda ikkita 26 sonli bog'cha borligini aytmoqda. Yangi bog'cha qurildi, lekin boshqa qishloqda bog'chasini xalqini ko'chirib kelyapti. Bizlar shunga qarshi. Ko'chib kelishiga. Muammo shunda. Ha, nomerimizni 25 qilib bersin. Hozir o'zlaringiz 25 qilib qo'ygansizmi shunda? Bizlar qilganmiz yo'q buni. Kim qilgan? Bilmaymiz kim qilgan. Yo'q, o'zi bu 26-chi edi, 25. Ha, 20 bilmayman kim qilganini. Hozir asosiy muammo shunda. Boshqa qishloq bolalar kelmasa kerak. Boshqa qishloqning balasi kelmasin emas. Boshqa yerdan mana gapim tugadi, men. Shularga siz menga noto'g'ri savol berdingiz. Avgustda ochilayotgan nima uchun paysalga solayapti? Bu kattalarga nima mana shu bor, og'irligi bor, nima muammo? Mana bolalarni ko'rayapsiz. Shularga bog'cha kerakmi? Ota-onasi ishlash uchun ham bolaga ega kerakmi? Bog'chani hozir ochilmagani begona joydan mudira o'zlari tanlab, o'zlari saylab olib kelgan. Bizga shu eski buzilgan bog'chani iloji bo'lsa shu mudirasi arza yozib bo'shamagan. Eski o'zini mudirasi pedagog bo'lsa nima uchun ishlashga haqqi yo'q? Pedagog maktabgacha ta'limda ishlasa bo'ladimi? Xo'sh, mazkur zamonaviy bog'cha qachon ishga tushadi? Biz shu savol bilan soha mutasaddisiga yuzlandik. Bu bog'chani asli nimasi? Qatag'on mahalla fuqarolar yig'ini binosi orqasidagi kichkina bog'cha, viloyat pastidan qilingan bog'chani rekonstruksiya qilib, mana shu yerga ko'chirilgan. O'sha bog'chani joyi, mavjud joyi, yer maydoni 120 o'ringa yetmaganligi uchun tuman hokimligi zaxirasida turgan ushbu eski 2011 yilda yopilgan bog'chani o'rniga qurildi. Mana 2 oydan beri shu mudira masalasi sizda mana shu yerda to'sqinlik bo'lib, holatdan boshlanmay o'tiribmiz. Kim to'sqinlik qilyapti? Shu aholi tomonidan to'sqinlik qilyapti, bitta ikkita fuqarolar tomonidan. Mudirani o'zimizdan qo'yib beramiz deb. Albatta, fuqarolarning ham e'tirozlarida jon bor, ammo ayni paytda qishloq bolajonlari uchun bolalar bog'chasi kerak. Yangi qurilgan bog'cha faoliyatiga to'sqinlik qilish esa adolatdan emas. Bog'cha ochilsin, mudira qonun doirasida tayinlansin. Tanish bilishchilikka yo'l qo'yilmasin. Millar voqealar rivojini kuzatib boradi. Dilshod Nabiyev, Farruh Fayziyev, Qashqadaryodan tayyorlandi.